Shoh, qalaysiz? O'rni xudo. Bo'pti, ketdik, yur tezroq, kech qolyapmiz. Yura qol. Yo'q, to'xtang, so'rashmaysizmi dugonajoningiz bilan? Bormisiz? Shoh, mingtalik bo'lib keting. Telefon ham qilmay qo'ydingiz, asalim. Asalim dedim. Yo'q, qanaqa? Asad dedi, Asad. Qanaqadir Asad bilan adashtiryapti. Ну yetar endi, shoh. Kim bu, singlingizmi? Tanishtirmaysizmi, asalka? Ikkinchi marta. Nima ikkinchi marta? Bo'ldi, jonim, o'zingiz go'liga solmang. Jonim dedimi? Jahon dedi, Jahon. Yaxshi qiz, пока. Ketavering. Zuhra, yur. Yo'q. Ha, shilpildoq? Voy. Menmi? Sen, sen supurgi. Jonim dedingmi? Nima qilibdi? Asalka dedingmi? Ну и что, kimsiz o'zi? Menga qara, o, bedana. Zuhra, Agar yana bir marta meni erimga jonim, Voy. ponim, ути-пути будешь Rostdanmi? делать, yeri tagidan bo'lsa ham seni topib, chakagingni Ochdingiz-u? yirtaman. Tushunganski, да? Да. Yapon tovuq, patingni bittalab yulaman. Zuhra! Nima, Zuhra? Домой. Hop.